Adasi, nima ovqat qiling? Farqi yo'q. Ha, oyimdan so'rachi, nima yegilari kelibdi ekan. Xo'p. Siz nima yegisi kelyapti? Menga farqi yo'q, oyim nima yegisi kelsa o'shani yeyveraman. Xo'p. Adasi, bugun oyimga borib kelay. Hozir oyimdan so'raychi. Oyi, Ha, keliningiz bugun oyisini ko'rgani borib kelsa maylimi? Oldingi hafta bordi-ku. Bu hafta yana borgisi kelyaptimi? Ozgina sabr qilsa, keyingi hafta boradi. Hech qayerga borishi yo'q. Uyda juda ham ko'p ishlar bor. Hop. Eshitdingmi? 2 hafta bo'ldi bormaganimga. Borib kela qoling. Hop, nima qil deysan, qo'ymayaptilar-yu. Keyingi hafta borasan bo'pti. Adasi, bugun kechqurun aylanishga chiqaylik. Uyda o'tiraverib zerikib ketdim. Aylanishgami? Ha, bo'pti, chiqamiz. Oyimdan bir ro'z so'ragin, xo'pmi? Men hozir ishdaman. Kechqurun keyin aylanishga chiqamiz agar ruxsat bersalar. Xo'p. Bo'pti, yaxshi o'tir. Oyani Temurni to'yiga $100 to'yini bersam bo'larmikan? Voy tavba. Sen $100 berasanmi? Odamlar nima deydi? Sen $100 bersang, $500 bergin. Tiling uzun bo'ladi hammadan ham. To'g'ri aytasiz. $500 bersam tilim uzun bo'ladi. 500 beraman. Adasi, men sizga turmushga chiqqanmanmi oyijonga? Tushunmadim, nima bunaqa deyapsan? Biror narsa qilishdan oldin doim oyimdan so'ra, oyimdan so'ragan, oyim biladilar. Nimaga shunaqa deyorasiz? Umuman o'zingizni qaroringiz, fikringiz yo'q. O, ko'p gapirmagin, tushundingmi? Shunchalik aqling toshib ketyaptimi? Bu uyda mani onam hamma narsani hal qiladi. O'zing uchun bilib olgin, mana bunaqa jinni sang'i gaplaringni qilmagin menga. Men onasini hurmat qiladigan haqiqiy erkakman, tushundingmi? Bu hurmat emas. Bu erkak kishining o'zini fikri yo'qligi. Bizning ham oilada otam o'tib ketganda bitta erkak akam uydagi hamma qarorlarni akam erkak bo'lib o'zi chiqaradi. Oyim ham akam aytganiga kiradilar. Man oyingizni gapiga kirmayin demayman. Oyingizdan maslahat so'raganingiz yaxshi, lekin hamma narsani ham oyingizni gapiga qarab ko'rishingiz kerak emas. O'zingizni fikringiz bo'lishi kerak. Oiladagi oxirgi gap nuqtasini siz qo'yishingiz kerak. Mana shu haqiqiy erkaklik bo'ladi. Agar oilada qarorni erkak kishi qabul qilmasa, bu oila uzoqqa bormaydi.